Bitta narsa harakat qiling, intiling. Noligan sari battar bo'ladi. Nolish deganda ko'pchilik aytadi, men nolimayman, men noshukur emasman. Sizni turishingiz o'zi noshukurlik. Mana shunday qilib o'tiribsiz-ku, mana shuni o'zi noshukurlik. Siz misol uchun qovog'ingizni solib olib, alhamdulillah deganingizda bu munofiqlik bo'ladi. Sizni tilingiz shukrona aytyapti, butun vujudingiz atrofga norozilik tarqatyapti. Sizni butun vujudingizdan shukrona tarqasin. Birinchi o'rinda qo'lni silting. Silting, siqiladigan nima bor hayotda? Siqilib nimani hal qildi shu kungacha? Qo'lni silting. Bir o'lib, bir qolsin deng. Kimdir sizni yoqtirmayaptimi? Ularning problemasi. Kimgadir yaxshi ko'rinishga urinmang. Barcha insonni rozi qilish yetib bo'lmas maqsaddir. Hech kimni rozi qila olmaysiz hayotda. Biror bir maqsadga yetmoqchi bo'lsangiz, yetib bo'lmas maqsaddan voz keching. Ya'ni biror bir maqsadga erishmoqchi bo'lsangiz, hammani rozi qilishdan voz keching. Hamma insonlarga ma'qul kelgan taqdiringizda ham ma'qul kelgan taqdiringizda siz farishtaga aylanib qolasiz. İnsanlar darajasidan farishtalikka o'tib ketib qolasiz. Agar farishtaga aylangan taqdiringizda ham shaytonga yoqmaysiz. Demak, baribir kimgadir yoqmaysiz ekan. Hammaga ma'qul kelish, hammaga yoqish maqsadidan voz keching. Qo'lingizdan kelmaydi, eplolmaysiz baribir. Men ham kimgadir yoqmayman. Battar ularni yoqtirishmasa, o'zlariga qiyin. Men hech narsani sezganim yo'q. Mazza qilib yashayapman, ular qiynalishadi. Meni yoqtirmaganligi uchun. Siz ham xuddi shu yo'lda tuting. Eng bitta gap aytaymi, o'zingizni yaxshi ko'ring. O'zingizni quching, hozirdan boshlang. O'zingizni mahkam quching. To'g'risida o'zingizni quchmagan bo'lsangiz, o'zingizni yaxshi ko'rmasangiz, sizni kim quchishga majbur? Birinchi o'zingizni yaxshi ko'ring. O'zini yaxshi ko'rgan odamni hamma yaxshi ko'radi. Siz o'zingizni mazza qilib quchoqlasangiz, sizni ham kimdir mazza qilib quchoqlashni xohlaydi. Odam o'zini yoqtirmayaptimi? Mana shuni atrofga chastata tarqatadi. O'zini yoqtirmayaptimi? Yoqmaydigan gaplar va yoqmaydigan xatti-harakatlar o'z-o'zidan chiqishni boshlaydi. Albatta yoqmaysiz. Yoningizda kimdir bo'lsa, sinagani ayting. Meni o'zimga bildirmasdan bir 2-3 ta rasmga ol. Bilmay qolay. Shunaqa olginki, bilmay qolay. Yurayotganimda ol, ovqat yeyotganimda ol. Shunchaki o'tirganimda ol. Qo'rqib ketasiz, bildirmasdan olsin-da. 200 demasizlar hammalar. Rasmga tushayotgan paytda o'zingizlar to'g'rilasizlar, qaddinglar ko'tarasizlar, kirtirasizlar. Olyapsizlarmi? 2-3 ta olib bir yo'la olib bo'lgandan keyin yugurib bor, qani ko'raychi. Agar tasodifan sizni kimdir rasmga olib qo'ysa, birinchi qiladigan ishingiz rasmingizni ko'rib, o'chirib tashlang. Nega? Bilasizmi? O'ziga ham yoqmaysiz aslida. Atrofingizdagilarga qanaqa qiyinligini bitta o'ylab ko'ring-da. O'ziga ham yoqmaydigan odamga kulib gapirishga majbur ular. Mahnaqa hayot tarzini tanlab olgansiz. Birinchi bo'lib atrofga siz tabassum ulashing. O'zingizga yoqadigan qiyofani yarating. Mana shunda atrof muhit o'zgarishni boshlaydi. Ishoning, kurashni boshlang. Baqiring, ichingizda dard to'layotgan. Shunda ham kimgadir nerv qilib baqiryapsiz. Undan ko'ra hayqiring, ichingizdagi chiqib ketsin. G'ubori chiqib ketsin. O'lib ketsa, qo'ni-qo'shni jinni popdi bo'lsa o'ylasin. Aqlli, esiy qiyofada bir dunyo kasal bilan yurgandan ko'ra sal tentakroq qiyofada sog'lom yurganingiz menimcha yaxshiroq. Xonadoningizga quvonch kirib borsin, fayz barokat kirib borsin. Kayfiyatni ko'taring. Ishoning, men ham shu sizni tilingizda tentaklikka o'tganimdan keyin savol kirib kelgan. Aslida bu tentaklik emas, bu sunnat holati. Rasululloh alayhisalomga ta'rif berishganda tik qaddi qomat, nim tabassumda yurguvchi zot edi deb ta'rif berilgan. Birinchi bo'lib, yosh bolalarga ham birinchi bo'lib salom bergan edilar deb ta'rif beriladi. U zot hatto yurishni o'rgatib ketgan. Yerga hurmat bilan oyoq qo'yadilar. Sassiz